Assalomu alaykum. Oramizda bolajonlarni yaxshi ko'rmaydigan, ular erkakliklaridan zavqlanmaydiganlar bo'lmasa kerak. Kichkin to'ylar quvonchi bizlarga olam-olam xursandchilik baxsh etadi. Shu sabab ularni xursand qilish maqsadida ularning har qanday talablarini so'zsiz bajaramiz. Gohida bu mehribonchiligimiz bizga qimmatga tushadi. Biz sotib olayotgan shirinliklar ularning sog'liqlariga salbiy ta'sir etadi. Masalan, shokoladli pastalar me'yordan ortiq iste'mol qilinsa, albatta sog'liq uchun zarar yetkazadi. Shu o'rinda savol tug'iladi. Yurtimizda ishlab chiqarilayotgan shokoladli pastalar qanchalik sifatli? Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida shokoladli pastalarni nazoratdan o'tkazamiz. Shokoladli pastalarni ko'pchilik sevib iste'mol qiladi. Ammo bu lazzatli va xushta'm shirinlikning yaralish tarixini ko'pchilik ham bilavermaydi. Shokoladli pastalar 70 yil avval mashhur qandolachi Pietro Ferrero tomonidan ixtiro qilingan. Bu kashfiyot kutilmaganda yuzaga kelgan desak, to'g'riroq bo'ladi. Kunlarning birida Ferrero biznes qilish maqsadida katta miqdorda shokoladli batonchiklarni sotib oladi. Ushbu shirinlik quyosh tig'ida erib qoladi. Bunday omadsizlikdan bosh qotgan Ferrero erigan shokoladni non bo'lagiga surtib tatib ko'radi. O'ziga ma'qul bo'lgach, bu mahsulotni ommaga ham taqdim etadi. Bunday lazzatli shirinlikdan iste'molchilar hayratga tushishadi. Ko'pchilikka xush yoqqan bu shirinlik ortidan Ferrero mumaygina daromad orttiradi. Kutilmagan bu kashfiyot bugungi kungacha shokoladxo'rlarni xursand qilib kelmoqda. Ko'pchilik ota-onalar shokoladli mahsulotlarni zararli mahsulotlar deb tushunishadi, bolalarga iste'mol qilishga chegaralab qo'yishadi. Bu noto'g'ri tushuncha. Agar tabiiy shokoladli mahsulot bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ichiga sun'iy qo'shimchalar qo'shilmagan, sun'iy kakao yog'lari qo'shilmagan yoki konservantlar, bo'yoqlar qo'shilmagan holatda u foydali. Foydaligi nimadan iborat? Shokoladning o'zida aminokislota tarkibida triptofan aminokislotasi bor. Bundan tashqari fenilalanin aminokislotasi mana shu shokoladni tarkibidagi. Bu bolalarda xotirani kuchaytirishga imkoniyat beradi hamda endorfin gormoniga aylanib turib, bu ko'pchilik baxtlilik gormoni ham deyiladi. Ya'ni bolalarda bilim olishga intilish, qiziqishni kuchaytirish imkonini beradi. Yakunda yurtimiz tadbirkorlari tomonidan turli xildagi shokoladli pastalar ishlab chiqarilmoqda. Masalan, kakaoli, yong'oqli shokolad pastalar bugungi kunda savdo do'konlari peshtaxtalaridan armaydi. Ammo savdosi yurishib turgan, tashqi ko'rinishi chiroyli va talab darajasiga javob berayotgan xushta'm shokoladli pastalarning sifati qay darajada? Bugungi kunda yurtimizda ishlab chiqarilayotgan shokoladli pastalar qanchalik sifatli deb o'ylaysiz? Juda a'lo darajada, xorijikida yaxshi, bolalarimiz, nevaralarimiz mazza qilib iste'mol qilishadi. Yo, o'zimizikini xarid qilmayman. O'zimizda ishlab chiqarilgani, qandaydir bir margarinlari ko'pmi degan, juda maqtab sotishgandi, lekin menga yoqmagan edi. Ayrimlari yaxshi. Yo, deb o'ylayman. Bilmadim, ishonmayman. O'zimizda ishlab chiqarilayotganlar ham narx sifatidan yaxshi, ham hamyonbop, ham nima deydi, mazasi ham yaxshi. Bollarim meni xohlab juda yeyishadi. Sifatli, chet eldikidan qolishmaydi. Hammasi yaxshi, olib turamiz. Ko'proq bollarimga olib beraman. 100% sifatli. Bundan ham zo'r qilib chiqarsa, bundan ham yaxshi bo'lardi. Uncha 100% sifatli bo'lmasa kerak. Oldinlari unchalik emasdi, lekin hozirda shu rivojlanib, bizda shu tadbirkorliklarga keng imkoniyat berilgandan so'ng, mana hozir bildik farqini. Oldinlari bilinardi, lekin hozir yaxshi. Guvohi bo'lganingizdek, o'zimizda ishlab chiqarilayotgan shokoladli pastalar yurtdoshlarimiz tomonidan turlicha baholandi. Ba'zilar ushbu mahsulotni sevib iste'mol qilishsa, ba'zilar esa bu mahsulotni yeyishdan cho'chiragan. Umuman olganda, shokoladli pastalarning bir kunlik me'yori qanchani tashkil etishi kerak? Bir kunda farzandlaringizga qancha miqdorda shokoladli pastalarni berasiz? Har xil yegiligi kelganda iloji bo'lsa 2 mahal.
meni farzandlarim uncha ko'p yeyishmaydi. Har 2 kunda bir marta yeyishi mumkin. Ertalablari qancha xohlasalar yeyishaveradi. Juda yaxshi ko'radi o'zi. 50 grammlar iste'mol qilaman. Faqat nonushta deyman. Iste'mol qilaman. Men shokoladli pastani ertalab ham yeyman, tushda ham yeyman. Juda ham yaxshi ko'raman. Har kuni yeyaveraman. Shokoladli pastalar o'zini ichiga moylar, o'simlik moylari bo'lgani uchun yuqori quvvatli hisoblanadi. 100 grammi uning 800-900 kilokaloriya beradi. O'shaning uchun ham masalan shokolad toza holatda bo'ladigan bo'lsa, katta kishilarga bor bo'lgani 6-10 grammdan ko'p iste'mol qilish tavsiya qilinmaydigan bo'lsa, bolalarga hamma shirinliklarni hisobga olganda, mana shakar ham, asal ham, qondalat konfetlar ham hammasini hisobga olganda 50 grammdan oshmasligi kerak bo'ladi. Shokoladli pastalar shirinxo'r bolajonlarning joni edi. Ba'zida jajji farzandlarimiz shirinliklarni haddan ziyod ko'p iste'mol qilganliklari natijasida sog'liqlariga zarar yetkazib qo'yishadi. Asalning ham ozi shirin deganlaridek, har narsaning me'yori ma'qul. Umuman farzandlarimizga shokoladli pastalarni necha yoshdan bergan ma'qul deb o'ylaysiz? Menimcha 4-5 yoshda. Bolalarga albatta 5-6 yoshdan keyin baribir bersa bo'ladi, chunki endi unda ham me'yorda. 7 yoshdan bersa yaxshi. 3 yoshgacha uncha mumkin emas. 3 yoshdan keyin bemalol nonga surtib bersangiz yeyishi mumkin. 15-16 yoshdan bergan ma'qul, demak, yoshligida berish ijobiy natija bermaydi menimcha. 5-6 yoshdan deb o'ylayman. Ungacha tishlari rivojlanadi, tishlarini chirishiga olib kelishi mumkin. Bolalarga bu 3 yoshdan kam, ya'ni 3 yoshga yetmagan bolalarga tavsiya qilinmaydi. Sababi uni organizmda so'rilishi qiyin bo'ladi. Ba'zi hollarda e'tiborsizligimiz natijasida sifatsiz mahsulot xarid qilganimizni bilmay qolamiz. Albatta, bunday holatlarda mahsulotni qaytarib olib borishga hammaning ham jur'ati yetmaydi. Gohida esa bunga andisha to'sqinlik qiladi. Andisha bo'yicha sog'lig'imizga bolta urib qo'ymasligimiz kerak. Mahsulotni uyga olib kelganimizda uni sifatsizligi ma'lum bo'ladi ba'zida. Shunaqa bir paytlarda olib kelasizmi do'konga qaytarib? Olib kelaman. Agar hal chiragani yo'q, kelib qolsam do'kondagilar ham almashtirib, ko'rib qaytarib berishadi. Qayerdan sotib olgan bo'lsam, shu yerga boraman. Nima uchun buni yaroqli muddati, eskiligini so'rayman. Olib beraman, lekin erinmasdan. Endi chekini olgan bo'laman u baribir. Qaytib borib, cheki bilan qaytib kelib, sotuvchi bilan gaplashaman. Biroz andisha qilamiz oldi qaytib borishga. Ko'pincha qaytarib berishadi. Kim pulini ham qaytarib olamiz. Eng avvalo iste'molchilar sifatsiz mahsulot sotib olishdan saqlanishi lozim. Buning uchun ozgina e'tiborli bo'lishimiz va ayrim narsalarga alohida ahamiyat qaratishimiz zarur. Xaridorlar albatta yaroqlik muddatiga, ishlab chiqarish sanasiga, mahsulotlar qanaqa haroratda saqlanish kerakligiga e'tibor berishlari kerak. Iste'mol uchun ishlab chiqarilgan shokoladli krem simon pastalari uni me'yoriy hujjat majburiy talablari bo'yicha, tashqi ko'rinish va fizik kimyoviy ko'rsatkichlari bo'yicha quyidagi talablarga mos kelishi kerak. Tashqi ko'rinishi bo'yicha bir xilda, salgina xira pasta shaklidagi massa bo'lishi mumkin. Uni retsepturasidan kelib chiqqan holda ushbu mahsulotga har xil qo'shimchalar qo'shilgan bo'lishi ham mumkin. Misol uchun magiz, yong'oq, har xil pechenye qo'shimchalari ham qo'shilgan bo'lishi mumkin va ushbu mahsulotni ko'rish jarayonida ushbu narsalarni iste'molchi ishlatib yeb ko'rganda talabga mos bo'lishi kerak. Ya'ni uni konsistensiyasini ham ko'radigan bo'lsa, shokoladli pasta mahsuloti bir xil suriladigan, tarkibida har xil shakari karamel bo'lib qolgan holatlaridagi holatsiz bo'lishi kerak. Ta'mi va hidi bo'yicha ushbu mahsulot o'zini ishlab chiqarish jarayonlariga, retsepturasiga xos bo'lgan holda ushbu turdagi mahsulotga mos bo'lishi kerak. Tarkibida begona hid, ta'mli bo'lishi kerak emas. Saqlash jarayonida paydo bo'ladigan achimtir mazza yoki bo'lmasa bir yoqimsiz hidlari bo'lishi kerak emas. Yana uni rangini olib qaraydigan bo'lsak, ushbu
protsess ham shokoladli pastani ishlab chiqarish jarayonidan kelib chiqqan holda och jigarrang rangdan to'q jigarrang rangigacha bo'lishi mumkin. Fizik kimyoviy ko'rsatkichlarini ko'radigan bo'lsak, shokoladli krem pastamizni tarkibida namlik miqdori ancha kam bo'ladi, 10% dan oshmagan bo'lishi kerak. Uni tarkibidagi yog'lik miqdori ham 40% dan ko'p bo'lmasligi kerak. Iste'molchilarning haq-huquqlaridan xabaringiz bormi? Bor, lekin hali men bunaqaga uchraganim yo'q. Yo'q, xabarim yo'q. Albatta xabarim bor. Iste'molchilar haq-huquqlarini himoya qilish anaqa agentlik nimalariga murojaat qilishimiz kerak. Yo'q, xabarim yo'q. Siz sifatsiz mahsulot xarid qildingizmi? Ishlab chiqaruvchilarga shikoyatingiz bormi? Qayerga murojaat qilishni bilmayapsizmi? Unda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasining 1091 ishonch raqamiga qo'ng'iroq qiling. Ko'rsatuvimiz ananasiga ko'ra, yurtimiz savdo do'konlarida sotilayotgan 3 turdagi shokoladli pastalarni xarid qildik. Mahsulotlarning sifatini o'rganishdan bizga mutaxassis yaqindan yordam beradi. Raqamlangan mahsulotlarni sifati haqida to'xtalib o'tamiz. Birinchi raqamdagi mahsulotimizga ko'rinishidan o'ziga jalb qilishi va harflarini o'qiladigan darajada tushunarli qilib yozilganligi va germetik holati ham o'zini jalb qilyapti. Hozir mana ochib ko'rsatamiz. Mana bu holatda ko'rishimiz mumkinki, hech qanday bu mahsulotimizni ustida yuqorida aytib o'tilgan yog' yeryong'oq yoki o'rmon yong'og'idan ajralib chiqqan suyuq yog' bu mahsulotning ustida kuzatilmayapti. O'zingiz ko'rishingiz mumkin va rangidan bu mahsulotni aralashmasi juda ham yaxshi aralashganligi bir me'yordaligini ko'rib turibmiz. Endi mana ikkinchi raqamdagi mahsulotimizga keladigan bo'lsak, ushbu mahsulotimiz ham ko'rinishidan xaridorlarning e'tiborini jalb qilinadigan ranglar ishlatilgan, hatto mana halol yozuvlari bor ekan ustida. Yozuvlari ham juda ham tiniq, xaridorlarimiz o'qishlari uchun katta harflar bilan yozilgan, ichidagi tarkibi ham mukammal ravishda ko'rsatib o'tilgan. Endi buni germetiklik jihatidan e'tibor berishingizni so'raymiz. Ochilishini mana ushbu mahsulot mana germetiklik jihatdan ham o'zini yaxshi ko'rsatyapti. Mana bu mahsulotimiz ham bir me'yorda aralashtirilganligi va ustida hech qanday yuqorida aytib o'tilgan yong'oqlardan ajralib chiqqan yog'lar yo'qligi kuzatilmoqda va yumshoqlik darajasi ham mana ko'rinib turibdi. Yaxshi saqlangan yumshoqlik darajasi, ya'ni buni ingliz tilida spreadable deydi, ya'ni suruvchanlik, buterbrod yog' buterbrod noniga suruvchanlik darajasi ham juda ham bu ushbu mahsulotda e'tiborga loyiq. Ya'ni iste'molchi ushbu mahsulotni nonga surayotganda hech qanday qiyinchiliklarsiz burdalanishi, qotib qolishi yoki bir og'izda erimaslik holatlari kuzatilmasligi kerak. Ushbu mana ikkinchi raqamdagi mahsulotimizda ham yumshoqlik darajasi bir me'yordaligi ko'rinyapti. Mana buni hatto har xil holatda ko'rishimiz mumkin. Ushbu 3-chi raqamdagi mahsulotimizda yozuvlarini biroz maydaligi kuzatilmoqda. Ishlab chiqaruvchilardan iltimos qilgan bo'lardikki, ushbu yozuvlarni biroz kattaroq harflarda iste'molchilar uchun tushunarli holatda yoritib berishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. Bu mahsulotni ham mana hozir ochib tekshirib ko'ramiz. Germetiklik holatiga e'tibor beradigan bo'lsak, juda ham yaxshi yopilgan, havo o'tkazmaslik darajasi yaxshi. Mahsulotimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bu ham marketing va xaridorgirlikni o'ziga jalb qilish uchun o'rmon yong'oqlarini butun holatda solingan ushbu mahsulotga va hech qanday ustida boyagi yuqorida aytganimizdek plyonka holati
kuzatilmayapti. Ranglari ham o'sha natural kakaoni ko'rinishida, bu ham o'ziga xos xaridorlarga qulaylik, mazasini yuqori bo'lishida o'ziga xos rol o'ynaydigan jihatlardan biri. Shuningdek yana bir holatga barcha mahsulotlarni holatiga e'tibor berishingizni so'ragan bo'lardik va ushbu mahsulot sotilayotganda mana hozir yoz kunlari kelyapti. Tashqarida +40 daraja issiqlikda bu mahsulotlarni umuman ochiq holatda sotilish mumkin emas. Shuning uchun ishlab chiqaruvchilar bu haqidagi ko'rsatmalarni mahsulot ustida ko'rsatib o'tishlari kerak. Ya'ni tavsiya etiladigan harorat +18 darajadaligini ushbu mahsulotda ko'rsatib o'tishlari kerak. Endi esa 3 turdagi shokoladli pastalarni iste'molchilar tanovul qilishadi va o'zlariga yoqqaniga ovoz berishadi. Qani ko'raylikchi, iste'molchilarga qay biri ma'qul bo'lar ekan. 1 raqamdagi shokoladli pasta 17 ta. 2 raqamdagisi 12 ta. 3 raqamdagi shokoladli pasta 5 ovozga ega bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, iste'molchilarga ko'proq 1 raqamdagi shokoladli pastaning ta'mi ma'qul bo'ldi. Endilikda xarid qilingan shokoladli pastalarni raqamlangan holda tahlildan o'tkazish uchun o'z standart agentligi laboratoriyasiga topshiramiz. Sifat nazorati xodimlari tomonidan bizga 3 turdagi shokolad pastasi taqdim qilindi. Ularning me'yoriy hujjati, yorliqlari hamda tarkibi o'rganildi. Tarkibini o'rganib chiqqanmiz edi. Bu yerda asosan o'simlik yog'i, quritilgan sut, kakao porashok hamda soyevi lecitin ham aromatizatorlardan tashkil topgan ekan. Shuni aytish lozimki, hozirgi kunda asosan o'simlik yog'i deganda shokolad pastaligi kakao yog'i qo'shiladi, lekin bu juda ham qimmat mahsulot bo'lgani uchun ko'p tadbirkorlar palma yog'ini ishlatishadi. Lekin hozirgi kunda palma yog'i bilasizlar, juda ham ko'p e'tirozlar, har xil davlatlarda mana naqal oborilyapti. Ilmiy izlanishlar natijasida palmaviy yog'i juda ham zararligi organizmiga ma'lum bo'lyapti. Palma yog'ini bilamiz, 2 turga bo'linadi. Palma yog'i asosan oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarishda hamda parfyumeriya, yengil sanoatda va boshqa sohalarda ham ishlatiladi. Bu ya'ni texnik palma yog'i bo'ladi. Oziq-ovqatga mo'ljallangan palma yog'iga o'ziga asosiy talablari bor. Uni saqlanishiga qani to'g'ri saqlamagan palma yog'i sifati o'zgaradi yoki texnologik jarayonda to'g'ri tayyorlanmagan palma yog'i ham sifatsiz xom ashyoga kiradi. Albatta, sifatsiz xom ashyodan ishlab chiqarilgan mahsulot ham uni ham sifatiga salbiy ta'sir qilib, mahsulotni texnologik jarayonda to'g'ri bo'lganda taqdirda ham, qolgan mahsulotlarni sifati yaxshi bo'lganda ham bu mahsulotni sifatiga salbiy ta'sir qilib, masalan, juda ko'p iste'molchilar mahsulotni yeganda uni ta'midan, hididan juda ham ko'p e'tirozlar bildirishibdi. Bu ham palma yog'ini noto'g'ri saqlash jarayonida uni sifat ko'rsatkichlari o'zgarib, nordon mazasiga, ta'miga salbiy ta'sir qiladi. Tayyor mahsulot tayyorlayotganda boshqa xom ashyolar sifatli bo'lsa ham, bu bitta mahsulot sifatsiz bo'lsa ham, u tayyor mahsulot ta'miga, mazasiga, rangiga salbiy ta'sir qiladi. Yana shuni aytib o'tish kerakki, asosan mana yaxshi shokolad pastalarida, men hozir aytib o'tdim, haqiqiy shokolad massasi kakao maslidan tayyorlanadi. Palma moyi oziq-ovqat uchun mo'ljallangan tozalangan bo'lsa boshqa. Ko'pchilik holatlarda texnik palma moyini olib kelishadi-da, tushunmagan holatda, bilmagan holatda uni oziq-ovqat mahsulotlariga qo'shib yuborishadi. Bu organizm uchun xatarli hisoblanadi. Laboratoriyamizga topshirilgan 3 turdagi shokolad pastani me'yoriy hujjat talablariga javob berishini yorliqlanishi bo'yicha, uni saqlash muddatlari bo'yicha, harorat talablari bo'yicha ko'rib chiqdi. Hammasi me'yoriy hujjat talablariga javob berdi. Ularni me'yoriy hujjat talablariga qanchalik sifat ko'rsatkichlari bo'yicha javob berishini sinovlar tomonidan, sinovlar amalga oshirilgan jarayonlardan keyin
javobini beramiz. Laboratoriya tahlillarining natijalari chiqquniga qadar shokolad pastalar hamda ularning tayyorlanish haqidagi ayrim ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Shokoladli pastalarni ko'pchilik sevib iste'mol qiladi. Uning xushta'mligi va tarkibidagi kakao kishi kayfiyatini ko'taradi. Shokoladli pasta mahsuloti kaloriyaga boy bo'lgani bois insonga kuch, quvvat bag'ishlaydi. Uning tarkibi sariyog', shakar, kakao, palma yog'i, hid beruvchi qo'shimchalar hamda emulgatordan iborat. Ba'zi iste'molchilar shunaqa fikrga kelishadiki, uni tarkibiga sun'iy aromatizatorlar qo'shadi deb o'ylashadi, lekin unaqa emas. Tabiiy yong'oq mahsulotlari, tabiiy kakao va tabiiy ham mahsulot tabiiysini qo'shish harakat qilamiz va qo'shamiz. Buni tarkibiga qo'shilayotgan har bir narsadan bir shubha yo'q. Hammasi yaxshi, xudo xolasi, sifatli, toza, eng oliy mahsulot kelayotgan chet eldan, ya'ni chet eldan eksport orqali kelayotgan bizga kirib kelayotgan mahsulotlarni hammasi ham eng nav tekshirilib, laboratoriya orqali tekshirilib, hamma sifati yaxshisini qo'shamiz. Biroz avval yurtimizda ishlab chiqarilgan qandolat mahsuloti, ya'ni shokoladli pastalarni tekshirish uchun laboratoriyaga jo'natgan edik. Endi esa ularning natijalari bilan tanishamiz. Sifat nazorati ko'rsatuvi tomonidan Respublika sinov va sertifikatlashtirish markazi davlat korxonasi qoshidagi kimyo-biologiya laboratoriyasiga 3 xil turdagi shokoladli pastalar sinovlar uchun taqdim etildi. Sinovlar jarayonida ushbu mahsulotlarni me'yoriy hujjat majburiy talablari asosida uning organoleptik va fizik-kimyoviy ko'rsatkichlari sinovlari amalga oshirildi. Ushbu sinovlar natijasiga ko'ra 3 xil turdagi shokolad mahsulotlari iste'molga yaroqli deb topildi. Guvohi bo'lganingizdek, namunalarning tahlil natijalari ijobiy ko'rsatkichlarni namoyon etdi. Biz laboratoriyaga topshirgan namunalarning barchasi talab darajasida va iste'molga yaroqli deb topildi. Bu albatta quvonarli hol. Demak, biz o'rganishga xarid qilgan shokoladli pastalarning ishlab chiqaruvchilari vijdonan, sidqidildan ish olib borishmoqda. Ishlab chiqarishda biz asosan chiqayotgan mahsulotlar sifatiga ahamiyat beramiz. Eng katta urg'uni sifatga beramiz. Sababi chiqayotgan mahsulot sifatiga ahamiyat bermasangiz, iste'molchilar hozirgi kunda birinchi o'ringa sifatni ko'rishgan. Ish jarayonidagi holatimiz bo'yicha tozalovga e'tibor beramiz. Chunki pokizalik birinchi o'rinda turadi bizda. Yana bu ishlab chiqarish jarayonidan o'zingiz ko'rib turibsizlar hammasini. Har bir chiqayotgan mahsulotni asosiy iste'molchi, ya'ni anaqasi bu o'zimizning bolalarimiz. Bolachalar yaxshi ko'rishadi buni. Shuning uchun chiqayotgan mahsulotni tarkibidagi mahsulotlarni ham vitaminli, ya'ni shu vitaminlarga boy qilishimiz kerak. Ya'ni shu yeyotgan farzandimizga shu narsa bir foydali bo'lishi uchun. Asosiy maqsad lekin bu sifat, baribir sifat. Chunki hozirgi kunda jahon bozoriga chiqishimiz bor. Jahon bozoriga chiqamiz bu uchun bunga ham sifatga ahamiyat beramiz. Ichki bozorimizda ham raqobat juda kuchli. Shuning uchun bu birinchi o'rinda sifat turadi, sifatga ahamiyat beramiz. Tadbirkorlik bundan ham yaxshi ishlab chiqarishsin, bundan ham yaxshi mahsulotlar, xorijikida yaxshi mahsulotlar olib chiqarishsin. Ozgina mehnati, keyin ozgina sifatli qilib chiqarsa, hamma o'zinikini oladi albatta. Chunki nima uchun? Aytdim-ku, ham arzon bo'ladi, chunki Buxorijdan kelgandan ko'ra nisbatan albatta uni salashon olganda qadog'iga albatta kattaroq qilib yozish kerak. Chiqarilgan muddati, amal qilish muddatigacha iloji bo'lsa yozib, ko'rsatib, manzillarni katta-katta qilib yozsa, odam o'qiy olish kerak-da xaridor. Kattalar yemaydi-ku, uni bolajonlar yeydi. Shuning uchun vijdonan qanaqa to'g'ri toza mahsulotlardan qo'shishni talab qilaman ham, xohlayman ham. Yozuvlarini ham keyin juda kichkina, ko'zi nima bo'lmay o'tmaydiganlarga u anao bo'lishi mumkin. Shuning uchun yozuvlarini ham kattaroq harflarda yozishlarini xohlayman. Tadbirkorlardan shuni iltimos qilardimki, shu mahsulotni nimasiga, qog'ozlariga shu yaroqlilik muddatini, tarkibini kattaroq harflarda yozishlarini so'rab qolardik. O'qishga qulay bo'lishi uchun biz ham bilaylik, shokoladning tarkibida nimalar bor, bolalarga foydalimi, zararlimi bilishimiz kerak. Undan keyin sotib olishimiz kerak deb o'ylayman. Agar rostdan ham biror bir mahsulot ishlab chiqarishmoqchi bo'lsa, unga juda ham e'tiborli bo'l, chunki uni xalq yeydi. Haqiqatan ham yurtimizda ishlab chiqarilayotgan shokoladli pastalar bugungi kunda xorijdan keltirilayotgan mahsulotlar bilan bemalol raqobatlasha oladi. Bundan ko'rinib turibdiki, ayni kunlarda tadbirkorlar sidqidildan mehnat qilishmoqda.
nima derdik? Albatta, ana shunday vijdonli va o'z ishiga mas'uliyatli tadbirkorlar ko'payaversin. Keyingi mahsulotning sifat nazoratida ko'rishguncha, xayr.